Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Navbatdagi obyektimizga ham yetib kelganmiz. Kalodislarimizni tushirib tayyorlab olyapmiz. Ichkarida chuqurlarimiz tayyor bo'lyapti. Kalodislarimizni haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, mana kalodisimizni qopqog'i. Bu yerdan to'lib qolsa tortib ketish uchun kichkinagina qopqoqlarni ham yasab qo'yganmiz. Mana kalodislarimizni kalodislarimizni tushirib tayyorlab oldik. Jami 6 ta kalodis olib kelganmiz. Kalodislarimiz haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, kalodislarimiz balandligi 90 cm ga, diagonali 1.20 bo'ladi. Hozir aksariyat shundan qo'ydirishyapti ko'pchilik o'zalikka. Mana qopqoqlari. Stenkasining qalinligi 10 cm bo'ladi. Ichi 1 metr bo'ladi. Balandligi 90 cm. Diagonali 1.20. Mana ichkarida kovlanish jarayonlarini olib bormoqdamiz. Mana ikkitalik chuqurimiz tayyor bo'ldi. Ozroq ko'lasak, mana bunisi 4 talik chuqurga tayyor qilib qo'yganmiz. Bugun 13-oktyabr sanasidagi ishimiz bu. Tagidan suv ham chiqib ketdi. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, xizmatdamiz, aloqaga chiqaverasizlar.